Polvon aka, men charchab qoldim shu kelaman deb. Nima bo'ldi mototsikl, fikr qilaman. Oldingizdan cho'chib ketdimanda. Osmon chiqib ketdi. موتورسیکل به نام موتورسیکل افغان آرمان دیده. واقعا biz bir zo'r قدرت کیفیتni imtihon qildik. ما از لحاظ کیفیت zo'rish kam بسیار کم. Pomir. Pomir qanaqa ekanda? Tashi boshqa narsa bor, xudo. Xo'p. Suportaj boshqa raqam, Pomir boshqa raqam. Men ikkovining o'rtasida qaror berolmadim qaysi behtarin deb. Xo'p. Ammo ikkovi ham behtarin voqean. Supertoj ham yaxshi ekan degan. Voqean kashi barobardir, ammo Pomir ham boshqa narsa. Xo'p, xo'p. Mototsikl ukasidan o'rdasi. Chop! Chop! Mototsikl bo'lmaydi ekan. Buni musobaqasini xo'p bo'ldi. Poyezdda daqiq musobaqa bo'ldi. Daqiq musobaqa. Polvon aka, nima bo'ldi? Past yarim yo'ldan qaytib keldingiz. Ham o'zimga ko'nglim to'lmadi, ham mototsiklga rafiq. Yo'q, fikr qilaman, o'zingiz yaxshi edingiz. Boshqa mototsiklga chiqib ketdingiz. To'shni oyim qildim. To'shni oyim qildim va ketagina Mototsikl zaifroq ekan. Bilmayman, jangasi bo'lmasa mototsikl minilgan ekan. Mototsikl o'ncha minilgan jo'q, fikr qilaman, bir 2 oy, 3 oy minilgan bo'lsa. Tortmadi rafiq. Sog' salomat bo'ling, Polvon aka. Mototsikl shu yarimga borsak, molim bo'g'ishadi. U tortmadi, sab tortmadi. U noma'lum, bu ko'rmaysizmi? Polvon aka, qandaydir? Navbat Oryonaga kelgan soniy asli. Xo'p, xo'p. Qana buni zo'rini ko'ramiz. Ha, yaxshi gap, yaxshi gap. Maqtayda ko'p Bir aylanib keling, qay. Bir ko'raylik qana bir zo'rini. Bir Ha, jo'l yaxshi gap. beringlar. Yo'l beringlar, yo'l beringlar. Yo'l beringlar, salomat bo'linglar. Yo'l beringlar. Hey! Polvon aka, mototsiklingiz jang'a edi, nima tajriba qildingiz? Afg'on Oryonani faqat havorg'a milingan do'stlar.